ekanligi taqdim etilmoqda va Andijon turnir jadvalining 7-chi pog'onasida bormoqda. Hozir yuzlarimizdan so'rardik agar imkoniyat bilan afsuski bu yilgi mavsumda yani 10-chi raqamda Livan Ariolazi 9-chi raqamda 26-chi raqamda Dmitriy Roman turnir jadvali 8 ochko Olmaliqda esa 27 ochko 16 uchrashuvdan so'ng uchrashuv boshlandi va Rubinga qaytdi. Andijon jamoasining hujumi zarba uchun imkoniyat va gol! Arman Bosniak raqib darvozasi. Arman Bosniak yana futbolchi Xevay ishtirok etgan assist. Vaziyatga e'tibor qaratamiz. Yo'q, Xebay emas, bu yerda Ilhomjon Abdug'aniyev qoyilmaqom tarzda to'pni Bosniakka yetkazib beryapti. 94-chi raqam oldingi chiziqda kim bor? Ajoyib uzatma, zarba va gol! Hisob tenglashdi, ammo uchrashuv hakami ofsayddan kiritilgan gol deb ko'rsatmoqda. Bu orqali Igor Ivanovich Kritmondan boshlangan hujum mana bu yerda esa pas bergan futbolchi o'sha Armen yana jarima maydoni ichiga zarba bo'ladimi? Yodkordan hujum, zarba uchun imkoniyat, ammo nildagidek bo'lmadi mumkin. Masofadan ham yutqazib bo'lgan edi, qolaversa las turibdi. Bu albatta o'yinning shu suratiga anchalik ijobiy ta'sir qilishligini o'zingiz ham Bunyodkor jamoasida deb aytishgan edi. Gol! Jasur Hakimov hisobni tenglashtirmoqda. To'p outdan o'yinga kiritib berilgan. O'yinchini aldashdi va Jasur. Jasur kutib turadi, poylab turadi. Va mana shu tariqa gol uradigan hujumchi hisoblanadi. Juda ham gol urish imkoniyati paydo bo'lgan edi. Lekin bu vaziyat futbolchiga yordam kerak. Mana bu hujumga qaraymiz. Notiyana. O'tkirov o'zi tepishga ulgurmagan. Mana bu yerda esa nega ortga qaytib tushirdi bilmadim. Milan Marchich Igor Ivanovich yaxshi pas va hozir sari kartochka boradi shu yerda. O'tkirov yana hozirgina shu yerda jarohat olib tuzalgan edi. Yana shu nuqta jarohati olib yiqildi. Mamat Kazin sariq kartochka bilan jazolandi. Zarba bor, bu uzatma ekan. Farhod O'tkirovning o'zi ijro etdi. Ammo menimcha bu zarba edi, uzatmaga o'xshab ketdi. Qarang. Rekashet ham bo'lgan shekilli, nega? Yaxshi o'g'irildi. Zarba yo'lladi. Jasurning zarbasi. O'zining uslubidan oz kechmagan holda o'yinni davom ettirishda sobit qadam. Ammo Bunyodkor boshqacharoq o'ynab bordi. Toyirovda ajoyib harakat va hozir fol bormi yo'qmi? To'pni tepib yubordi, ammo uzun pas va hozir Bunyodkor futbolchisida yana o'sha o'tkiribmi? Ha, aynan u vaziyat bo'lganligi sababi ham qarshi hujumga e'tibor qildim. Birinchi marta Bunyodkor butun o'yin davomida mana shunday hujumni tashkil etdi. To'p oyog'iga ko'ngildagidek tegmagan. Uzatma bor, burchak to'pi. Nosko.
Yok, Nosko'nun yanı da turgen olmaz. Olmaz Ali. Topunu aldırıştı, bana bir de foul kaybettiler hazır. Bu karışta anık sarı kartı çıkardı. İhtimali var Arman Basniak. Ali Canov'dan uzatma! Var Abdunabiyev. Yelkesine çıkıp etti. Hayda buzuldu diye hesapla yaptı mı? Gol ko hamayla bo'lmadi. Lekin sakradi. Bosh bilan urgandan keyin yiqiladi da. Xibay. Zarba uchun. Oh, oyog'im deydigan joyi mana shu bo'ladi. Ataydab qilmadi-yu, ammo sariq kartochka ko'rsatilyapti. Juda ham xavfli o'ynadi hozir. Anjon futbolchisi Toyirov butun konsentratsiyani. Oyoqni qayerga tekkanini ko'rdingiz-a? Mana o'sha vaziyat. Qarang. Anjon futbolchilari darvozabon bilan to'qnashib ketgan edi. O'ylagan edi, hujum esa davom etadi. Mamat Kazin zarba uchun imkoniyat bo'ladimi? Bo'ldi-yu, juda ham noqulay va mumkin edi, bunday bo'lmadi. Bunyodkor futbolchilari himoyadan boshlangan hujumga asos solishmoq, gol ura olmagandan keyin Eldor Mamatkazin kelganda endi Xibay goliga o'rganib qolishgan, o'zi o'rgatib bo'lgan hammani. Birgina gol ham unga tegishli emas. Armen Basniakka tegdi. Avaz biroz topni o'zidan zo'r aldam chiqar ekan va yana bitta sariq kartochkami? Mamat Kazim qo'li bilan raqibni tutib qolgan. Uzatma bor va gol ham bor. Aleksey Nasko. Bunyodkorning ikkinchi gol. Ancha tiqilinch tala to'p va qarang, hech kim qo'riqlamagan bo'ydor Aleksey Naskoni. Bemalol turgan joyida sakrab raqib darvozasini ishg'ol etmoqda. Farruh Ikrom to'pni olib qo'ydi, uzatmani amalga oshirdi, mana bu yerda esa va boshqacha o'yin kutishga haqliroqmiz. Jamoa oldinda borayotgan edi, yaxshi o'yin taqdim etayotgan. Mana bu yerda esa Nosko markazda yangi hujumni boshlab berdi. Farruh bo'sh va mana bu kutilmagan uzatma, zarba darvozabon Litovga 100%lik goldan qutqarib qolmoqda. Jasur Akimov dublga erishishi mumkin ekan. Burchak to'pi. Igor Ivanovich. Mana imkoniyat. Bubanya! Ofsayd ham bor ekan. Igor Ivanovich yaxshi o'ynadi. Yo'naltirilgan to'p edi va uchrashuv mana shu nuqtada yakuniga yetmoqda. Bunyodkor Andijon 2-1 hisobi qayd etildi. Bunyodkor uzoq kutildi.